Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana biz sexdan turib qilingan ishlarni YouTube kanallarimizga joylayapmiz. Mana trubamiz Glansi Mobridan bo'lgan. Uzunligi 125 bo'ladi. Buni 1 metrini 17 ming so'mdan qilib beryapmiz. Mana chig'anani esa donasini 7 ming so'mdan заказ ostida qilib berdik, do'stlar. Buni xudo xohlasa 1 soat, 2 soatdan keyin egalari kelib olib ketadi. Mana bu yerda потолок larimiz bor. Ko'rib turganingizdek, 0,4 qalinlik tunukadan foydalanganmiz. Hamma yo'g'i полоса lari, aksvallari, karnizlari 0,4 dan bo'ladi, oppoq bo'ladi. Buni 1 kvadratini 0,4 qalinlik tunukamizni 55 ming so'mdan tayyorlab bermoqdamiz. Kvadratga mana bu gullari ham kiradi. Mana bu gullarini ham olib ketishadi. Buni ham kvadratga urib beramiz. Kimga shunaqangi tunuka fon заказ bersalaring, bemalol aloqaga chiqinglar. Bizning manzilimiz Asakada, Ulug'bek ko'chada, Ahoy zavod mahallasida. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Ustag'ani Sher bo'ldi. Rahmat hammaga.